Obunachilar 2001 yil ishlab chiqarilgan. Bizda obunachilar 2006 yil ishlab chiqarilgan. 2023 oxirog'ida ishlab chiqarilgan. Kim rahmatullohi barakatuhu. Obunachilar qalaysizlar? Charchamayapsizlar? Mana bugun biz Namangan shahar Hasanobod avtomashina bozoridamiz. Bugun sizlarga Bongo hamda Labo'lar narxlarini birma-bir ko'rsatib boramiz. Sizni qo'llab-quvvatlashga va pastga obuna bo'lish tugmasini bosib, qo'ng'iroqchani bosib, xarid qilish qazgan videolarimizga like'larni bosib turinglar. Telegram kanalini ham yurgizyapmiz. Mana pastda linki bo'ladi. Telegram'a ham o'tib obuna bo'lasizlar. Video opisaniyasida ham qoldirib qo'yamiz. Biz video roligimizni boshladik. 2008 yil ishlab chiqarilgan ko'k rangdagi Bongo. Kraskalar 30% bor deb o'tishyapti. Orqalari butun. Masalan holatlarni ko'rishingiz mumkin. Qator ko'rsatib o'tdim. Masalan holatlarni mana yurgani qancha edi aka? Yurgani 578 000 km bo'lsa o'tibdi mana salon holatlari mana. Chiroyli kojinni chexollar mana. Polik chexollarni qilib tayyor qilib qo'yilgan. Nechta yillik aka buning gazi? 280 yillikdan bor. Ramalari butunmi aka? Ramalari butun-butun ha? Ha, butun ramalari. Orqa balon holatlari ham yaxshi holatda, yumshoq balonlar qo'yib qo'yilgan, tayyor holatda. Mana kabinalarni ham ko'rishingiz mumkin, yukxonalari ham. Tagir list aka? Tagir list ha. Aka mana. Tagir list. Tagir list. Ko'rishingiz mumkin, tayyor holatda, xudo xolasa. Mashina tayyor, minishga. Xarajatlar aka, motor hadavoy. Motor hadavoy. 10 turma aka. Nechi yil? 8. Bir tonna 400 lik. Aka? Xarajatlari yo'q aka, hamma xarajatlar yo'q. Balonlari yangi ekan aka. Balonlari yaxshi holat. 80 litrlik ikkita gazlari bor, benzin gaz yuradi. Faqat gazga yuradi. Faqat gazga yuradi. Aha, xarajatlari yo'q, tayyor olinadi, miniladi. Faqat dokumentda muammo yo'q aka. O'zingiz mina yurgan mashina. Ha, o'zim nomim. Aha, dokumentda muammo yo'q. Narxini qancha so'rayapsiz aka buni? Narxini 14 ming deyapti, skama bor. Narxi 14 ming so'ralyapti. Barakasiga o'tib beriladi aka, xudo xolasa. Aka, bozori bo'ldimi? So'ragan? Yo, buni so'raganimiz yo'q. Hozir. Hozir chiqdi bu, ha? Yaqinda chiqdi. Ha, hozir ketdi. Endi xudo xolasa. Kelishib qolsanglar, bo'laveradi. Qay mashinasi aka bu? Namangan rayonidagi. Akaga murojaat qilaverasizlar, telefon nomeringiz aka? 93lik 857 93857 23 23 23 23 ga murojaat qilaverasizlar. Super avtoda murojaat qilishda obunachilar arzonroq qilib qilib berasiz aka. To'g'risi. Sen nomingdan bo'lsa arzonroq qilib beramiz. Xo'p. Namangan obunachilar 2006 yil ishlab chiqarilgan Damas Labo qilingan ekan. Damas Labo so'raganlar uchun kraskalar polnami aka? Ha. Kraskalar polni. Bolon holati jim, bolonlar yaxshi. Bolon holatlar to'rtala bolon yangi qo'yilgan ekan buni. Ko'rishingiz mumkin, yaxshi holatda. Salon holatlari. Yurgani 574 ming km bo'lsa o'tibdi, magnitofonlari mana polik chexollardan tashab chiroylab qarab qo'yilgan salon holatlariga. Xarajatlari qanaqa aka buni motor hadovi? Motor hadovlari yaxshi, moskarovkasi jim. Aha. Moskarovkasi jim, motor hadovlari yaxshi. List, listlarni ham. Ha, list yaxshi tamam. Yaxshi qalindan qo'yilgan. Yaxshida aka, bozoringizni ber. Benzinga yuradi. Benzin gaz yuradi. Ha, benzin gaz yuradi. Xo'p. Xo'p. Zigzaglari butun. Zigzaglarni ham bir qator ko'rsatib o'tamiz, mana zigzag holatlari. O'zingiz ko'rib baho beraverasiz. Xarajatlari yo'q aka, tayyor olinadi, miniladi. Olib ishga chiqib ketadi. Aha, narxini qancha so'ralyapti? Narxini 5.5 ming deyapmiz, kechiktirib beradi. 5.5 ming so'ralyapti, arzonroq qilib qilib beriladi-a. Damas bo'lsa, barter ham qilaveradi. Variant barterga bor. Faqat Damasgami barter? Faqat Damasga variantga ham bor. 2005 bo'lsa eng past. 2005 atayasi bo'ladi. Aha. Shu Damasga ham kelishsa bo'laveradi-a. Jepga variantga ham bo'laveradi. Variantga ham kelishsa bo'laveradi. Telefon qilsanglar, aloqaga chiqsanglar. Telefon nomeringizdagi 94lik 94lik 502 yo 7 507 60 60 75 75 ga murojaat qilaverasiz. Mana aziz obunachilar 2001 yil ishlab chiqarilgan Damas ga 2023 yil
Laboni ko'zib bo'silgan ekan, balon holatlari yumshoq balonlarni qo'yib qo'yilgan. To'tala balonlar yaxshi holatda, salonlarni ko'rishingiz mumkin, yurgani urinmayapti. Salon holatlari mana. Yo'q, bulib qo'ymasa bo'lmaydi. 65 TL temir gaz balonları var. Rekorda 8 kilo yaptım. Dur, yolgun kapırmaya. Kuzupları yakışı kolattı. Böyle bir tekle bakma. Haracatları yok, bir mutlu. Haracatları yok ki. Hayır, onun dedi, minnele de dağılırsa. Doğru vadi ver abi. Kayın boşuna sakin mi? Namanga. Namanga'nın uzun iki. Arkını kaç soru yaz sakin mi? 5800. 5800 soru yaptı, orzu orakılıp verildi daha ki. Obunachilar super asosida murojaat qilishadi, xudo xohlasa. Telefon nomeringizdagi 90 yaqroq qilib aytasiz. 90-chi. Aytaring. 676 aha 05 aha 12. Ga murojaat qilaverasizlar. Mana azob obunachilar 2004 yil ishlab chiqarilgan Damazga 2022 yil labo ko'zib bo'silgan ekan. Mana kraskalar aytib yetdi bordingizlar. Bor xolos. Aha, tayyor. To'tala balonlar yumshoq balonlarni qo'yib qo'yilgan, yaxshi holatda. Orqasiga yuklay balon. Aha. Yurgani qancha aka buni? Yurgani 150 yurgan. 150 ming bo'lgan. Ha, 150 ming bo'lgan. Hozir listdan tayyor qilib qo'yilgan, xudo xohlasa. 65 TL temir gaz balonlar bor. Xarajatlar chakam bo'lsa, xarajati yo'q, faqat minish kerak. Olinadi, minadi. O'z korobka motorlar hammasi zo'r. Aha. 2004 ga 22 ko'zi. Mana zigzaglari holatda. Zo'r, zo'r. Yaxshi holatda. Narxini qancha so'rayapsiz aka? 5800. 5800 so'ralyapti, o'tib beriladi, arzonroq qilib. Kelishamiz. Super avtoda murojaat qilishadi obunachilar, arzonroq qilib qilib berasiz aka? Kelishamiz. Qay mashinasi aka bu? Shaharniki. Amangan shaharniki. Telefon nomeringizdagi 93 403 93 403 0025. 0025 ga murojaat qilaverasiz. Mana aziz obunachilar, yangi labo so'raganlar uchun 2023-ga 24 2023 oxirigacha ishlab chiqarilgan. Ko'ring endi. Assalomu alaykum. 291 km bosib o'tgan, salon holatlari ham, savodskoy diyal holatda. Yo'q, ko'telga tushdi endi. Qomaydi ku labolar. Tarafta ko'rinishlari. Bu 82 bo'ladi. 82. Bu holatlar yaxshi holatda. Ko'raylik. Gazlargacha o'rnatib qo'yilgan 65 TL. Benzin gaz yuradi. Ha, yuradi. Yuradi ku. Benzin gaz yuradi. Qancha yurgan bu? Ha? Tayyor holatda o'linadi. 91 km. Devani qilib gazini bosilinaveradi. Narxini qancha so'rayapsiz aka buni? Ha? Narxini. 8800 kam bor. 8800 o'tib beramiz hozir. Arzonroq qilib qilib beriladi aka. Obunachilar xudo xolos telefon qilishadi, super avtoda. Qanaqa arzonroq qilib qilib berasiz, ha? Bo'ldi, xo'p. Telefon nomeringiz 90. Aytaring. 554. Aha. 1877. Ga aloqaga chiqib o'rasizlar. Hozir 20 chiqmaga hech qanaqa zanglar. Mana aziz obunachilar 2010-yil ishlab chiqarilgan Damas vanni labo qilingan ekan. Kraskalari EFOS'da chiqib oladi va o'tishyapti yo'llarda. Bor ekan. Bolg'onlar zavodsko yaxshi holatda. Dislan tashlab qo'yilgan mana. Zani qilib chiroylab. Yurgani qancha aka buni? Okan halol bo'l, 520 ming. 520 ming bo'lsa o'tgan ha. Barlarni qo'yilgan mana. Bo'likchi qo'llarni kiydirib chiroylab qarab qo'yilgan salon holatda. Kraskalar mana shu yerlarda bordingiz-a? Mana zavodsko oka. Aha, mana. 24-kini qo'yilgan. Aha. Haladan yig'ilganligini buni o'lib qo'yilgan oka. Avamas bilan kabinasida bor klassda. Ha, kabinasida bor deysh. Qatti qolgan joylari yaxshi xudo xolos. Oldi orqalari butun mahal aka. Butun oka o'tijon bo'ladi. 65 TL temir gaz. Butun. Aha, oldi 65 TL temir gaz bog'lari bor. Mana orqa tarafda ko'rinishlari. Yura. Bog'lasa. Benzin gaz yuradi. Aha, oka gazda benzinga yuradi. Motor hadoylarda harajatlarchi bu. Nol, hammasi qilib qo'yilgan oka. Qo'yilgan, tayyor holatda. Yangi motor qilib qo'ygan. Aha, mana bagajchalargacha o'rnatib qo'yilgan. Yaxshi holatda. Narxini qancha so'rayapsiz buni? Oka 5800 tushiveradi. 5800 obunachilarga o'tib berasiz-a? Ha, o'tib beraman. Telefon nomeringiz? Obunachilaringizga o'tib beraman oka. 91 155 aha 806 oka. Ga murojaat qilaverasiz. Yuk bo'l ten degan ruxsati bor.